Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz. Do'stlar, bugun sizlarga qisqacha bo'lgan video rolik qilamiz. Juda ko'plab berilayotgan savollar, migratsionni karta surogi tugasa o'shanga qarab yuradimi, chiqib ketish kerakmi yoki pasport cho'zirish, patent cho'zirish kerakmi deganlar va bundan tashqari yashil yo'qolsa qizil bilan yoki qizil yo'qolsa yashil bilan O'zbekistonga uchib ketsa bo'ladimi, migratsionni karta yo'qolsa ketsa bo'ladimi degan savollarga qisqacha javob beramiz va patentsiz registratsiya qilib yuribman ofitsialni deganlarga ham qisqacha savollarga javob berib o'tamiz vatandoshlar. Videoni albatta o'skmasdan oxirigacha ko'rib, kerakli joylarga like bosib, podelitsa qilib qo'ysangiz, maksimal darajada kerakli odamlarga videomiz ko'proq tarqalib yetib boradi. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Albatta o'tib obuna bo'ling, aviabiletlar haqida o'sha yerdan ma'lumot olishingiz mumkin. Hurmatli yurtdoshlar, birinchi savolga keladigan bo'lsak, migratsion kartani surogiga qaraladimi deganlarga men aytib o'tmoqchiman. Migratsion kartada o'zi surog degan narsa bo'lmaydi. Migratsion kartada qachon surog bo'ladi? Siz masalan, hozirda O'zbekistondan kelganingizdan keyin hozirda 15 ish kunigacha siz registratsiya qilmasdan yurishingiz mumkin. 15 kunda yana qaytib ketishingiz mumkin. Hech qanaqa muammo, pretenziya, hech qanaqa anu bo'lmaydi. Agarda siz patent qilmasdan 3 oylik registratsiya qilsangiz, ushbu registratsiyangiz tugamasdan oldin chiqib ketishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz patent qilmasangiz, chiqib ketishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz masalan kelib patent qildingiz, registratsiya qilib patent qildingiz, siz har oy asos bor, har oy patentga pul to'lab boryapsiz. Yoki siz qanaqadir davlat orqali как положено официальный shu dokumenti bilan lichenyaga kelyapsiz. Asos bor. Yoki siz masalan studentski dokumentingiz bor, studentski vakolatingiz bor. O'shanaqa holatda kelyapsiz. O'sha asoslarga, qarab sizni registratsiyangiz cho'zilib boriladi va o'sha asosga qarab migratsion kartangizni ham surogi avtomatik tarzda o'zi uzaytirib boriladi. Masalan, siz patent qilgansiz, har oy patentga to'layapsiz. Ushbu patentga to'layotganingizga asoslanib migratsion kartangizni ham surogi cho'zilib boraveradi. O'zi migratsionda surog degan narsa yo'q. Agar siz lichenyaga, как положено официальный документларингиз bilan lichenyaga kelgan bo'lsangiz, asos bilan unda o'sha lichenya bo'lgan muddatingizgacha registratsiyani cho'zdirib yurishingiz mumkin. Migratsion kartangiz ham o'shanga asoslanib cho'zilib borilaveradi. Agarda siz yoki qanaqadir vakolatingiz bor, studentski, o'sha muddatgacha siz registratsiya qilasiz, o'sha muddatgacha migratsioningiz ham surogi cho'zilib boraveradi. I undan tashqari agarda siz umuman hech qanaqa men aytib o'tgan yuqoridagi asnovaniyalar bo'lmasa, patent qilmasangiz yoki studentskingiz bo'lmasa yoki bir lichenya qanaqadir asosingiz bo'lmasa, siz registratsiya qilgandan keyin 3 oy mobaynida Rossiya Federatsiyasidan chiqib ketishingiz kerak bo'ladi va agarda umuman registratsiya ham qilmaydigan bo'lsangiz, 15 ish kuni O'zbekistondan kelganingizdan boshlab 15 ish kunigacha siz registratsiyasiz bemalol yurish huquqiga egasiz. Bu qonun kiritilganiga ancha bo'ldi, ikki kuchga ham kirib bo'ldi vatandoshlar. Ikkinchi savol, agarda siz pasportingizni yashil pasport bilan kelgansiz, masalan pasportingizni yo'qotdingiz, qizil pasport bilan kelsangiz ham bo'ladi yoki qizil pasportingiz bilan keldingiz, qizilini yo'qotib qo'ydingiz, yashil pasport bilan ham uchib ketsangiz bo'laveradi. Buni hech qanaqa muammosi yo'q. Undan tashqari migratsion kartangiz yo'qolgan bo'lsa, migratsion kartasiz ham bemalol uchib ketaverasiz. Buni hech qanaqa qiyin joyi yo'q va muammo joyi yo'q vatandoshlar. Undan tashqari juda ko'pchilik migratsion karta yo'qolsa qanaqa vositalarni qilish kerak? Migratsion kartangiz yo'qolsa, ushbu o'zingiz yashayotgan registratsiya qilingan joyingizdagi Отдел по вопросам миграции отделениеге borasiz. Ushbu отделениеге borib, o'sha registratsiyangiz orqali sizni ular o'sha отделдан bazadan topib, migratsioningizni vositalarni qilib, dublikatini olib beradi vatandoshlar. Dublikatini olishingiz mumkin. Va undan tashqari yana ko'plab berilayotgan savollar, hozirda men kelganimga masalan 1 yil bo'ldi yoki kelganimga 5 oy bo'ldi yoki kelganimga 7-8 oy bo'ldi, registratsiya bilan ishlab yuribman, lekin registratsiyam ofitsialni bazada bor deganlarga men aytib o'tmoqchiman.
Sizde yok patent yok, studentski yok, yok ki bir kanakadır davolanışka kelgan, lichenega kelgan asos bilan hujjat yok. Siz Rossiyadan O'zbekistonga keldingiz, 3 oylik registratsiyani qildingiz. Yana undan tashqari 3 oy o'tib ketgandan keyin ikkinchi marta yana 3 oyga registratsiya qilyapsiz. Bunda vatandoshlar bu hech qanaqa qonunda yo'q, asossiz narsa. Siz obshchitaga qilgan taqdiringizda ham, obshchitaniki ofitsialni bo'lgan taqdirda ham lekin sizda patent yo'q. Sizda patent yo'q. Bu degani qandaydir asoslarsiz ikkinchi marta 3 oyga registratsiya qilib yurish bu umuman qonunda yo'q narsa. Buni men takror nechta videolarimda aytib o'tdim. Siz u ko'pchilik ofitsialni bazada bo'ladi. Javob beraman deb sizni pulingizni olib registratsiya qilib beraverishadi. Lekin registratsiyangiz bazadan chiqmaydi. Bo'pti, bazadan chiqdi deylik 100%. Bo'pti, sizni ko'chada tekshirdi, bazadan chiqdi yoki obshchiyaga qilgansiz 100% bazada bor. Lekin sizda patent yo'q, yoki studentski vakolatingiz yo'q, yoki lichenega kelgan qandaydir bir asosingiz yo'q. Hech qanaqa asossiz siz registratsiya cho'zilib yuribsizmi? Bu umuman qonunda yo'q, Rossiya qonunchiligida yo'q narsa. Siz migratsiya qonun ro'yxatda turish qonunchiligini buzganlik bilan ayblanib, PP14mi shunaqa yil qonun adashmasam, 3 yildan 5 yilgacha ketayotganingizda sizni vidvoreniya qilishi mumkin. Eng undan tashqari ketayotganingizda men seni vidvoreniya qilib qo'ydim, xo'pmi deb sizga aytib qo'ymaydi. Mana shu savollar juda ko'pchilik beryapti. Uni hamma pasovsi buni endi xohlasa u qilib qo'yadi, xohlasa yo'q, qonuniy yo'lganda qilishga haqqi bor. Nimaki siz asossiz registratsiya qilib yurganingiz shuncha paytgacha u sizni zapret qilib qo'ysa, men sizga aytib qo'ymaydi. Uni qachonki borib 2-3 oy vaqt o'tgandan keyin ishonchli joylarda tekshirib, ko'rib, ba'zida masalan, zapretingiz bormi, yo'qmi, o'shanga qarab kelishingiz mumkin vatandoshlar. Video sizlarga ma'qul bo'ldi degan umiddaman vatandoshlar. Maksimal darajada like bosib tarqatib qo'yamiz. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor, albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang. Audio biletlar haqida o'sha yerda ma'lumot olishingiz mumkin. Yana qandaydir savollar bo'lsa, kommentariyada qoldirsang, o'shanga qarab biz sizlarga qo'ldan kelgancha javob berib o'tishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar, vatandoshlar.